sovutishi bilan pechka muammosi. Chery mashinalarida ham ushbu muammo global muammolarga aylanmoqda. Falon pulga mashina oldingizda, qishda pechkangiz yaxshi isitmasa, yozda konditsioneringiz yaxshi sovutmasa, alam qiladigan holat. Aynan shu muammolarning yechimini sizlarga o'rgatamiz. Ketdi. Xo'p, nima muammo bor desanglar, Arizo 6 da 7 Pro, 7 Pro Max, 8 Pro, Pro Max hammasida bir xil tema. To есть, bularda 9 zonli klimat kontrol bo'ladi. Ko'pchilik mijozlarimizdan jalba kelib tushyapti. To есть, bitta zonasi iliqroq havo chiqyapti, ikkinchi, to есть, o'ng tomondan issiq havo chiqyapti. Bunda qanaqa yechim qilamiz? Buni eng zo'r yechimi tekshirish yo'li. Xo'p, issiqda turgan bo'lsa, birinchi qiladigan ishinglar pastga tushirasizlar, tepaga chiqazasizlar. Mana shu o'rtada kamida 5-6 marta o'ynatasizlar. Bunda klapaninglar oxirigacha ochmagan bo'ladi. Qayta-qayta komanda berish sababidan oxirigacha ochib yuborish mumkin. Agar sizlarda iqlim o'zgarmasa, ili bo'lmasa polnusi sovuq havo haydayotgan bo'lsa, ikkinchi sababini qilamiz, tekshirish yo'li ketdi ko'rib o'tamiz. Agar sizlarda pechkalar polnusi bir xilda sovuq haydayotgan bo'lsa, birinchi yo'li tekshiradigan yo'li. Mana bitta ko'rishingiz mumkin, pechkani kiruvchi va chiquvchi shlankalari turibdi. Sirkulyatsiya bormi yo'qmi bilish uchun ushab ko'ramiz. Agar qo'lni kuydiradigan darajada issiq bo'lsa, to есть sistemalar yaxshi. Agar sizga mana bu shlankalar yaxshi holatda bo'lsa, to есть iliq holatda bo'lsa, bunda sizlarda antifriz sistema, to есть pechka sistemasida musr bo'ladi. Buning uchun sistemani polностью yaxshilab ideal qilib chayishimizga to'g'ri keladi. Antifrizlarni yengilasi, xudo xolasa, yengidan ham zo'r isitadigan va yozda zo'r muzlatadigan bo'ladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham zo'r videolarni, maslahatlarni berib o'tamiz, maksimal terichilarga yuborib qo'yinglar.